Hozir jamoamizdagi futbolchilarni yaxshi ko'rgan kinosini bilib olamiz. Qani ketdi. Yaxshi ko'rgan kinoingiz? Yaxshi ko'rgan kino detektiv seriallari yoqadi. Detektiv janrida olingan kinolar yoqar ekan. Bittasini aytib bering chiqani. Sherlock Holmes. Sherlock Holmes ekan. Birinchi o'rinda Interstellar, ikkinchi o'rinda Shawshankdan qochish filmi. Ko'ringlar, maslahat beraman. Reklama ham qoraveradi joykasi. Farqi yo'q. Come on, Wines. Yaxshi ko'rgan kinoingiz? Menga seriallar yoqadi, Shaytanat deymanimchi. Shani Foxiya deyman. Asadbek. Yaxshi ko'rgan kinoingiz? Yaxshi ko'rgan kinoyimmi? Boyka. Boyka ko'ringlar. Boyka ko'ringlar. Yoqtirgan kinoing? Endi menga ko'p shu amerikanskiy qiziq kinolar yoqadi, lekin shu bittasini aytadigan bo'lsam, menga Pravda ili Destiny degan kino yoqqan, o'sha zo'r. Tavsiya qilaman, ko'ringlar. Ko'ringlar, mana Isroilov tavsiya qilyapti, ko'rib olish kerak deb.